haydasan Xonobod. Kutib ol meni Xonobod deb ketyapti. O, ana. Anjom viloyatida bari saralangan bloger jurnalistlar hozir avtobusga ketishyapti. Yaxshi, yaxshi, hammasi menga o'xshagan yaxshilari. Qolganlariga hurmat saqlagan holda aytaman bu gaplarni. Ketyapmiz endi. Bu viloyat hokimiyati tomonidan uyushtirildi. Blogerlarni seminar deydimi? O'zbekchasiga. Seminar o'zbekchasiga. Tadbir, tadbir, rahmat mana. Hali akalar tadbir. 5 kunlik 5 kunlik seminar. Keragan Xonobodda. Bizga mana qulayliklar, olib qo'ying, sabr oldingiz, sabr olasiz. Kechagina haligi kameraga oldim. Rahmat sizlarga. Yana hozir yo'lda olib ketamiz, borib yetganda ham qolamiz, xudo xolisa sizlarga ko'rsatamiz. Otajonim, rahmat. Biz bilan qolinglar. Xo'p, zo'r narsalar ko'rasizlar hali. Xo'p, mana akalar uchun men chiqquncha Islom akam xonalariga kirib, o'rnashib Yo'q, kelyapsiz, xona ham kiradi, menga yoqdi lekin. Xo'rmang endi. Charchamadingizmi? Rasa biz bo'lmagan mo'y ishlar lekin biz chekmaymiz, ichimiz mana qalar ham ishlatmasa kerak baribir. Fenlarimiz bor-ku, aka, olib keldimmi? O'zlaringiz ichatsa kerak. Ha, balkin, balkin. Xona zo'r. Qani? O, xaladeyni. Lekin mana yerda joylashib yo'rim, bolalar. Zo'r, zo'r, zo'r. Aka, men zo'r anaqani tanishtiray. Bitta oling. Bo'l, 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 qani. Ha. Assalomu alaykum yana bir bor. Yuringlar endi haliga. O'g'ibollar onasi. Asl muhimi hamma so'raydi. Qaysi o'g'ullar xonasi? A, dush ko'rsatdingiz dushga. Ha. Dush yaxshi ekan mana, zo'r. Bu yer hojatxona mana. Monument deyman. Ancha yaxshi, shinamgina. Endi ertaga yorug' tushsa, xudo xolasa mana tashqarini ko'ramiz. Aha. Hali endi bor asosiysi, televizor bor asosiysi. Qani, mana. Nimada balkon bor ekan, bajon. Balkon mana. Ertalab sahar ko'rsatamiz endi. O'rasa baqal aynan bo'ladi. Qo'shnining balkoni mana, qo'shniki o'tsa bo'lar ekan bemalol. Mana. Yana qo'shni, hali qo'shni qizlarga. Ashetlar juda zo'r o'pti-da mana. Bular bilan keladigan-da rasa. 9. Mana rasa. Menga bo'lmagan qarang-u, pardalarini. Zo'r, zo'r. Endi bu hammasi shu viloyat hokimimizni bizga ko'rsatgan mehribonchiligidan-da baxtiyorjon. Viloyat hokimini matbuot xizmatiga alohida tashakkurnomamiz bildiramiz. Viloyat hokimining o'ziga alohida rahmat aytamiz. Shu fursatdan foydalanib, shu sihatgohni sanatoriyani qurgan akalarimizga, ukalarimizga rahmat aytamiz. Hamma tashkilotchilarga, rahmat katta. Tashkilotchilarga rahmat aytamiz. Shu yerda qurilishni ishlagan. Albatta, albatta. Shu hamma tashkil qilganlar hammasidan Alloh rozi bo'lsin. To'g'ri. Birinchi o'rinda. Oshpazlardan ham albatta. Ha, oshpazlarni hozir ko'ramiz. Ha, mishlikka ham yo'q. Bo'lin, joylanavor ekanda formalardan. Ha, aka ko'ring. Hamma joyida toza. Bo'ldi. Formalarni ichib, sekin o'zimizga, mana shu yerda o'zimiz egasi yasab olaver ya. Ha, egasi aka. Ajoyib bir inson, o'zimi yaqin akam. Shu akamni ko'rib qoldim. Shu mashxonaga kirib ketayotganini ko'rdim mana. Ajoyib meni qadrdonim. Didor radiosi, Baxtiyor Mo'minov. Assalomu alaykum. Xonadaman, va alaykum assalom. Boshqa xonada emas. Va alaykum assalom. Hammaga salom. Biz Xonobodga yetib keldik. Hozir yetib keldik. Sumkalarimiz endi joylashyapmiz. Aka, taassurotlar, charchamadingizmi? Yo'q, juda ham zo'r charchash yo'q. Rasmimiz birga gaplashib keldik Baxtiyorjon bilan kelyatib. Juda ham bir ajoyib bo'ldi. Charchaganmiz, to'g'risi. Albatta. 3 ta deyilgan, lekin soat 20 bo'lyapti, kechki 20. Adashmasam hozircha ujum e'lon qilingani yo'q. Lekin shunga qaramasdan biz o'zimiz tushmoqchimiz, tasodifan ujum bo'lsa kerak deb. Va biz bilan birga qoling, bizni kuzating. Hammasi oldinda. 3 kun shunaqangi zo'r voqealar bo'ladi. Ishoning, ishoning, ishoning. Nima derdi? Like bosing, podpiska. Oho, hokazolar. Albatta, men qo'shimcha qilaman. Baxtiyor akam o'zligini kanallari bor. Baxtiyor Mo'minov YouTube'da audio kitoblar. Siz sevgan kitoblar, siz ardog'ingizdagi kitoblar Baxtiyor akam talqinida. Radio Didor desangiz Baxtiyorjon yoki Baxti qaysi kanallarida? Baxtiyu Baxti. Baxtiyu Baxti. Zo'r taom. Mayli, xullas ko'p, buni sulkada batafsil bilishingiz mumkin. Bizni kuzating, oldinda keling, bir yangi loyihalar qilamiz, o'yinlar qilamiz. Faqat kuzatsangiz bo'ldi, biz xursand bo'lamiz. Albatta. Aka, sog' bo'ling. Bemalol o'rnashib oling. Rahmat katta. Bu yog'ini yana davom ettiramiz. Rahmat. Xo'p bo'ladi. Xo'p. O, yana qadrdonlarimiz 219-xonasilarga tayyor. Tillo Qodirov
Nodir akam DVC mana. Nechta dedingiz? 210. 219. 219. Chi kech qoldik. Albatta. Tilla qilishdi-da, hozir xullas boshqa chaqirib kelishmoqchi o'zlari. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat. Xo'p, xo'p aka. Hozir mana o'rnashib bo'ldik. Endi men sizlarga hozir biz 3-chi etajga 319-chi xonaga joylashdik. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Qani, Taku bilan birgalikda. Hozir mana shu 319-chi xona bizning xonamiz. Bu mana zal, koridor deb qo'yadi. Eshiklarini oldiga mana har bittasiga buni bunaqa narsa qo'yibdi. Eshik yopilganda, ochilganda oxirigacha ochilmasligi uchun. Xo'p, bunaqa zal mana. Koridor deb qo'yadi o'zbekchasiga. Xo'p, mana bu yoqdan. Bu alohida xona, bu yana alohida xona, bu chiqish, tushish eshiklari chap va o'ngda. Hozir bu yoqqa yursak, bu yoqda ham xonalarimiz bor. Xullas, bino ancha go'zal holatda qad rostlagan ekan. Kim chizgan bo'lsa ham arxitektor akalarimizga alohida rahmat aytamiz. Mana. Deyarli har bitta etaj shunaqa. Baxtiyor ekan mana qayerga otlanganligini ko'ramiz. Bitta opa kirib chiqib ketdi. Xo'p, mana Baxtiyor ekan. O'rnashib bo'ldi shekilli menimcha. Yana bir bor assalomu alaykum. Sizimsiz, ahvolingizmi? O'rnashib oldingizmi? Ha, yaxshi o'rnashib oldik. Qalaysiz o'zingizchi? Zo'r aka, biz ham o'rnashib mana hozir bu narsalarimizga ana shu xona bosqichining 3-chi etajini tanishtiryapman. Keyin to'liq mana birinchi kunimiz edi, endi keldik. To'g'ri, hali xonalarni jarayonni tekshirishga ulgurmadim. Birinchi navbatda qorinda ham nima olish kerak. Undan keyin esa batafsil jarayonlar bilan tanishamiz. Ovqat ko'ringlar bilan ovqat. Bo'ldi, bo'ldi, chaqirishdi. Aha, rahmat katta. Xo'p. Qani, xo'p, hurmatli obunachilarimiz, Baxtiyor akam tushib ketyapti. Hozir biz ham Islom akam olib tushamiz mana. Xo'p, mana akalar oshxonasiga tushdik. Tushgan jarayonlarni olaman degan har bir mesdan oshxona yuzlashini ham narsa zo'r mana kelib hozir ovqatlanganmiz. Endi kelib joylashdik. Rahmat bu tashkilotlarga va tezda o'zinga tushdi edi. Qani, o'zing qilib o'tiribsiz. Oldiga olib aylanib hamma o'rnasiz. Bo'ldi. Bular hammasi jurnalist, blogerlar, hammasi yaxshi odamlar, hammasi besh baho oladigan odamlar. To'g'ri, to'g'ri, albatta. Akalar, aylantiringda. Mana ovqatlari. Mana bu yerda opamiz gazetadan ismlari. Zo'r davom qilib. Hozir mana aktivni zalga kirdik. Shu yerda hozir bizga ertangi kunlik bo'ladigan kun tartibimiz beriladi, dastur beriladi. O'shularni ko'rib qani tanishib chiqamiz endi. Ertaga nima ishlar qilamiz? Qachon ungacha o'qish bo'ladi? Kun tartibimiz qanaqa? Aka, tuzumsiz, qanaqasiz? Zo'r. Qanaqasiz? Ularga yangilik. Baxtiyorjon, qanaqasiz? Men yaxshi. Aktivni zal. Xo'p, mana akalar hozir kechki ovqatlanib chiqdik. Ujun qilib o'zbekchasiga Islom akam mana hozir prem efir qilish bilan band. Endi mana lekin qatiyapti-da akalar. Yaxshimisizlar, bizingizlar? Qatib qolyapti. Endi hozir Wi-Fi kodini berishar ekan. Albatta, Wi-Fi-lar bo'lsa to'g'ri zo'r to'g'ridan to'g'ri ketadi. O'chirdi shekilli deya, u Baxtiyorjon bo'lmadi, o'chirdi shekilli deyish bo'lyapti. Boshqa qilamiz-a prem efir. Boshqa qilamiz. Kelinglar sizlar ham. Yaxshi joylar ekan. Haligi nima havas qildik. Masalan, ota-onalarimiz olib kelishga ancha go'zal shinam joylar ekan mana. Ko'rishinglar mumkin. Ancha haligi yaxshi. Nima deydi? Bo'lsa shunchalik bo'lsin deydi-ku aka. To'g'rimi?